fuqora jamiyatimizda rivojlanish oldimlab borar ekan albatta muammo va takliflar ham hamohangligi shubhasiz har qanday muammo g'oya va takliflar zamirida ozod yurtimizning obodligi fuqarolarning farovonligi yotadi ana shunday takliflarni hech birini e'tibordan chetda qoldirmaslik maqsadida namangan viloyati hokimligi tashabbusi bilan taklifim uz saytini yaratish fikri bildirildi tanganing ikki tomoniga qarash mumkin bo'lgani kabi taklifim uz saytiga ham shunday qarashingiz mumkin qanday deysizmi bu savolga biz shunday javob izladik shuning uchun mana shu taklifim nuqta portalini ishlab chiqildi bunda har bir fuqaro ishtirok etishi mumkin hokimlarimiz xalqni orasida prezidentimiz tadbirlari bilan aytgandek, xonadonbay yurishmoqda bunda katta katta muammolarga ro'para kelinyapti va obod qishloq obod markaz Uh, obod mahalla dasturlari oh, doirasida uh, oh, oh. shularni uh, bevosita uh. tezkor hal etish choralari ko'rilyapti ushbu sayt o'z faoliyatini boshlagandan so'ng unga biriktirilgan mas'ul xodimlar ishiga mas'uliyat bilan qarasa taklifim o'z sayti ijobiy samara beradi yana bir afzalligi shundaki takliflarni hokimga yetkiza olmay, hokim eshigidan bir necha marotaba olmay qaytgan kimsalarning foydasidir aziz hamshaharlar endi siz takliflaringizni bildirish uchun hokim qabuliga navbatda turmang. istagan vaqtingizda taklifim o'z sayti orqali murojaat etishingiz mumkin